Vo. Boshimni qo'ymayman, kesib tashlayman. Bolacha, bolacha. E, bolacha menga qiziq emas. Chut beramiz. Fridgedan bottleni olib ber deyapti. Bottle. Milk. Mana bottleni olasan, close qilasan, bunday borasan, chichib qo'yadi hozir, qaranglar. Qaranglar. Ana. Ya chichib qo'ymadingmi? Ya chichdi ana. Ana. Chichqoq. Ma ko'zini qaranglar, ko'zini odamni qaragisi kelmaydi bir chichqoq. E? E? E, e, e. E. Bolacha. Sen nima u babyni uxlashga olib bor deyapti. Uxlashga seni xonang qaysi endi? Mana xonamgina. E, bu xona, e, uzr, uzr, uka. E, uxla, yig'lama, yig'lama. Mana xonam, e, mana shu. Yig'lama, yig'lama, bo'ldi, bu. Mana. Ana, u ana. Joyingga tashladim seni ham. Nima deyapti? Sen kitobni olginda pastga o'tir deyapti. Bo'ldi. Bo'ldi. Endi senga shular ertaga o'qib beraman, uka, voy, yig'lab yuborasan. E, cross shore distant land va shu. Men bu yerdan ket, men divandan sapchib turishim kerak. iPhone desak, men yashirin bog'ni izlab topishim kerak. Ana undaqa, keyin buni bundaqa. Hozir 5 minutda qaytaman. E, jigarlarim, o'qib oldim. Po'qqa uxlayapti. Chim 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 sekin. Sekin chiqamiz. Sekin, sekin. Sekin ko'p emas, sekin. Sekin chiqib, endi TV ko'ramiz. Ota-onasini televizor ko'rib kutyapti, televizor. Ya'ni televizorda bir po'qam, e, e, e. Unaqa deyapti. E, uxlab, uxlama. Yo, mishiq porlayapti. Pishak. Uxlab qoldik. E, nima? Nima bo'ldi? Bolani oldiga. Bolani oldiga boryapti. E, bolajon qayerdasan? E, bolajon. E, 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 bolajon. Qayerdasan? E. Неважно, что ты ешь. E, reklama shu joyga tiqib nima bor edi? Ha. Bile. O'qitib yubording bola. Po'q basharamisan? Yo'qmi, uka, yo'qmi? Sen, senga qarashim yo'q. Bir uka uzr. Nima deyapti? Sen mishiq o'yna, mishiq. Mishiq yoqami? Yo'qdi. Eshik yopamiz. Bo'pti, vrachga. Ana endi televizor ko'rib sofa qil, ana shu. Nima ketdi olay. Ana. Bu endi bir treyler bunaqalarni ko'ruvdim. Endi agar ikkita qism olamiz buni, ko'raverasizlar. O'zlaring xohlaganda biz uxlaveramiz ikkinchi kun. Ikkinchi kun yana shunaqa sumbularni qilamiz. Bu bolakay o'zi menga ham yoqmayapti. Hech kimga yoqmaydi o'zi bu bolakay. Nima bo'lyapti mana? Mana. Nima qilyapti mana bu yerda? Ey, ey, ey. Reklama ekan, reklama ekan, uzr, uzr. Reklama ekan. Biz qaytdik. Yap, короче, bizga hech nima kerak emas. Bola night 2. Bola uxlaganini ko'r, bu kulgilimi? The teacher, I told you not to that. Bu oddiyga o'xshamayapti. Ikkinchi kun. Bolacha qani? Ye. Birdaniga shunaqami? Nima yopilib qolyapti? Ye. Sut qani? Ye. Ye, ye, ye. Ye, ana, ana. Nima o'yin qilyapsizlar? Odam yema bola, uy boqmayapsan uka, bor hozir. Chichib qo'ydingmi? Chichqoq. Ketdik, sen pampersing almashtir. Ha, pampersing uchib ketmaydimi ko'zi chiqarib? Ha? Boqmayapsan uka? Pampers bilan. Olman, ye. Ye. Sumbular. Usha, usha, usha. Ye, qap. Ye, qoch, pampers ko'z chiqarib qochib ketdi. Ye, qanday qaqib qochdi, ye. Ye, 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 arqamdan qochyapti. Qoch, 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 qoch. Qayerga qochyapsan, e? Sumbulali bilan. Ye, ye, ana, uqa, usha, usha. Usha bu sumbularni. Usha, usha, ye, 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 ana, kirib ketdi aka. Ye, ana, ye. Ye, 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 nimada? Bu yerda xavfli, ye, xavfli holat ham bo'ladimi? Ehtiyot bo'lish kerak. Pampers ko'zi chiqib ketyapti. Taglikni to'g'ri, bola yotibdi ekan hali. Yaxshi. Uxlashga olib bor deyapti. Ye, uka, uzr. Ye, ye, uka, ye, ye, ye. Nima bo'ldi? Kallangni urib olganimga xafamisan? Uka, xafa bo'lma, kallangni urib turaman deymi? Kim xato qilib meni? Bugun senga qanaqa ertak aytib beraman? Va o'tiramiz. Endi senga ovqat aytib beraman. Zib shahzoda va quyon. Quyonjon o'ynash vaqti keldi deb aytdi. Em, mana sumbularni otib yubordik. Nima otib yuborasan? Billa. Yana o'yinchoq beraymi? Ma. Na, Rebbi. Kitobga qarab tanlaysan, sen pishak. Pishak o'qib beraverdim, pishak deysan. Davay endi o'qib tugatay. Bu uzr bola, ovozimga e'tibor bermaysizlar, tomog'im og'riyapti. Bu bolacha g'alati ekan. Yana televizor ko'rib uxlaymiz ekan. Bu bolasini, bu bolani onasini ham ko'rishim kerak-ku. Gapim bor, bu onasi ham eshik taqilladi. Unaqa kelibdi. Ye, ye, ye. Ochak, ochak. Qo'yib qo'yamiz xolosmi, ochmaymizmi? Ha, mayli. Uxlaymiz tava. Ye, ye, nima qilyapti televizorda? Ye, uxlama. Televizorda ko'r. Ko'r televizorda, ey. Uxlama. Uchinchi kun bolacha yo'q o'zi. Uchinchi kundan keyin o'ynayman o'zi, bir qo'rqmayapti bolacha. Televizor ko'r deyapti. Bolani oldiga bor. Nima bo'lyapti? Aygan, nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Pxebera bugun obedga cheese yesammikan deyapti-chi mash. Nima qilamiz? Toasterni ochamiz. Suv olamiz. Cheese olamiz. Qani cheese? Versteck dich. Double tap auf deine Zahl um ein. Давай, endi cheese qo'yamiz, cheese. Hozir reklama, bu o'yin asab qilarkancha reklama ko'rsataverib. Men nima bo'lishini bilaman. U reklama ko'rsatma, iltimos. Yana non, non, Bitta bekitamiz, keyin hop portlash bo'ladi, qarab turinglar. Papa, nima bosyapti, ey? Meni boq, meni boq, nima deyapti? Feed me, meni boq. Seni boqib nima qilaman? Bolani boq deyapti. Sut. Cho'ta sut olsam nima bo'ladi-da? Mana orqaga qarash. Ey bolacha. Ey. Iyo. Bolalar o'zim topsam aytaman. Topdim jigarlar, topdim. Open. Yana open. Yo'q, bola tashlab yuborma uni. Ol. Open. Bular baqirma menga, baqirma, urib yuboraman. Baqirma, ma. Nima bo'lyapti? Chichib qo'ydingmi yana? Eshikni yopishmish aytmasa, ammo ko'zini qara o'zini. Odam qo'rqadi, chichqoq, chichqoq bashara. Ye. Zo'r, zo'r. Ye, ye, bu oddiy. O'qitib yubordi, tur, tur. Tur, tur. Chichib qo'yma, tur. Ye, bolachani. Qoch. Voy, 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 qoch, qoch. Nima deyapti? Uni sindir deyapti. Voy, voy, qo'rqitma bolakay. Ну, qo'rqma bunaqa narsalardan. Oddiy skrimerlardan qo'rqma. Soskani ol deyapti. Soskani bolaga bolaga taq deyapti. Ma, ol. Ey, ol. Taq. Uxla deyapti. Uxla. Bo'ldimi bola? Oy, oy, mana bola sassiqcha bola ekan-chi. Nima deyapti? Nima deyapti? Boramanmi oldiga? Bolalar, mana shu yerda o'yinni tugatamiz. Men senga ertaga aytaman deyapti. Agar keyingi qism kerak bo'lsa, men so'rab qolasizlar kommentda. Men o'zim qaytaman yana. Xayr.